Assalomu alaykum, chorva baraka kanal a'zolari, kuzatuvchilarimizni. Mana xonadonimizdan sotiladigan Rossiyskiy palovdani bo'g'oz variantidan, bo'g'oz variantiga qiziqqan obunachilarimizga. Buni bo'g'ozi zo'ri, lideri zo'ri. Muncha xonadonni ham chiqurmaydi, fermalarga ham chiqurmaydi bunaqa sigir. Mana mana shunaqa sigirlarni xolavotuvdinglar, talabingizga binoan mana shu fermaga keldik mana sigirlarni ko'rsatgan. Sigirimiz tashqariga chiqmagan ekan bu sigir hali. Bitta joyda turgan mol ekan. Molimiz. Chiroyli mol kelishgan. Bundan nechta bor bu molingizdan? Zakaz qilsa olib kelib berasizmi? Zakazga ham ishlayverasiz, bemalol vodiy tomonlama, Toshkentli bo'y tomonlama zakazga ishlayverasiz. U necha oylik bu g'oz? Yetib bo'g'ozlar, xudo xolisi necha kunlar tug'ib qoladi? 15 kunlarda tug'ib qoladi, xudo xolisi. Nechtagacha sut tuqqandan keyin suti? 30 tagaga, birinchi xoniga 30 tagaga. 30 tagaga berasiz. Sog'ib, tekshirib, og'izlarini aniqlab, tekshirib olib ketaverishar shu yerda. Bemalol ekan. Pulini necha pul deyapsiz, astoydil? 27 million. Azgina kami bora? Mana hurmatli obunachilar, narxi 27 million. Boshqa fermalarda mana shunaqa sigirlarni 28 million, 29 million so'rashyapti. Sizdan mollar arzon ekan-a? Yo'lida berasa, bitta xonadonni gullatadigan mol ekan bu. Doktor ko'rigidan hamma qonlar tekshirilgan mol. Doktorlar olib kelib tekshirib olishdi ham bo'ladi-a? Bemalol bexijolat kelasiz. Molimiz mana chiroyli o'tkir mol. Belalari ham nazasi, oyoqlari ham nazasi joyida. Molimiz zo'r. Kelasizlar. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar kanalimizga obuna bo'lib qolasizlar. Qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yasizlar. Bo'ldi, aka olib kirib o'ring bo'ldi molingiz. Ko'chada turib qoldi. Dastatkalar bordi bo'y tomonlama bo'y joyi. Mana molimiz Rossiyskiy palovdani zo'r. Molimiz yelalari joyida. Buni kelishda beramiz, kelaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.